Aka, shaftoli bormi? Assalomu alaykum, bratim, qandaysiz? Kim edi bu endi? Bu kim bu? Tochkan xo'jayinimi bu? Uzr, hayajonlanib ketdim. Lekin taslim bo'lmaymiz. Xudoga shukr qilamiz. Bor yo'g'i bu yengil shamol. Buni Aka, shaftoli bormi? Assalomu alaykum, bratim, qandaysiz? Kim edi bu endi? Bu kim bu? Tochkan xo'jayinimi bu? Uzr, hayajonlanib ketdim. Lekin taslim bo'lmaymiz. Xudoga shukr qilamiz. Bor yo'g'i bu yengil shamol. Buni